Ya. Siz yana o'zlaringizni qotiryapsiz. Siz o'zingizni qotiryapsiz. Hammasiga qo'yib berdi. Bunday. Hammaga qo'yadigan bo'lsa, hammasi bittalab keyingi shart oladi. Bizga lishni xarajat kerak emas, bizga Abdulaziz aka. Voy kelsa, alohida transformator qo'y deyishim. Hatta siz bizga rayting aytib, bizning masalamiz işte bu bozorlar bizni vakil bo'lib kelgan. Keling. Qarayni, Xurshid aka, shuncha savol yana ko'ryapmiz. Bitta bozorga transformator qo'yib bera olmaysizmi? Transformator qo'yib berish kerak. Oy davomida shart bilan Qo'yib berish shart aka, men so'raman. bitta transformator qo'yib bersin. Ismiga o'zimiz olmaymiz. bir oy davomida 19 million pul to'landi. Mana bunisi debit oldingi oydan o'tib kelgan tartib. 12 million oldingi oydan o'tib kelgan. Qayta olov ichida. Mana bu ichida qayta olov to'landi 3 million 750, 15 million qancha to'landi. Buraya qolgan narsa boshqa variant qolmadi. Umuman variant qolmadi. Oyda 4 ta shunchik 9 million. Bir oy mobaynida 20 ta jet qolmadi. O'ylab ko'ring, 50 gradus oyda ko'rsamaydi. Siz qayerga boryapsiz? Rais qani? Men yerda turingizlar mana. Bir oyga 1 million so'mlik elektr energiya olaman. Ana shu narsani pulini oldindan to'lab qo'yaman degan oldindan to'lov limit puli. Mana bu limit lekin shartnoma qilgan yo'q shu paytgacha bular. Oldingi yildagi o'tib kelyapti. Oldingi yilda ham 10 million shartnoma 10 ming shartnoma Shartnoma qilmaganmisizlar? Oldingi yilda ham 10 ming shartnoma qilib, 4 ming shartnoma bor. Men sizga shuning Uch ming shartnoma bor. Shu haftani boshidan beri mana shu hafta qayta o'tganiga sababi bu yoqda shartnoma qilmasdan limit. Aka may oyida 3,5 ming shartnoma qiladi. 6 million avtomatik yo'qolib ketadi, kamayib ketadi deb. Xurshid may oyida shartnoma qilgan Otabekni. Shartnomasi bor ekan-ku. Bu yerda bor qilganman. Qani bering menga. 3,5 ana Otabekda bor. Nusxasini menga bering. Otabek qo'lida 800 ta shartnoma turibdi. Ichidan topish Otabek shuni bergan yo'q. O'zim beraman shartnoma. Bu yerda mana shartnomangiz bilan Hujjatlar bosib qo'yilgan shartnoma, to'g'rimi? Siz aytyapsiz bizga qarzdorlik ular uchun onlayn hujjat beramiz, to'g'rimi? O'zingiz olasiz. Lekin ilk to'lasi bizning bozor ma'lumotimizni qarz turgan paytda shu onlayn qo'yganingizdan keyin biz shart foydalaning, to'g'rimi? Nima uchunlarda endi kelib hozir biz qarzlarni hafta mobaynida qarzni ishladik. O'sha paytda 4 million to'lagan bilasizmi? 8 million so'm qarzimizni o'chmayapti. Endi biz hozir 1 million uchunda qarz yapsangiz biz o'chirib beramiz. Hozir shu holatga bo'lmayapti. Dehqon bozorida 120 million chiqadi.